Assalomu alaykum. Nurmatdin Mo'minov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Sezariyadek foydasini ko'p, bolalikning gashtini surib xo'p, teraklardan yasab ena cho'p, bahor kelsa o'ynardik chillik. Olar edik bilakni turib, ena cho'pda zarb bilan urib, yuborardik ko'kka uchirib, bahor kelsa o'ynardik chillik. Keng dalaga do'stlar jam bo'lib, yayrardi dil shodlikka to'lib, charchamasdik yugurib yelib, bahor kelsa o'ynardik chillik. Aylar edi yashil dala rom, quchog'ida olardik orom, qaytmay uyga cho'kkunicha shom, bahor kelsa o'ynardik chillik. Alam qilar ba'zida bizga, qaytmas endi u kunlar izga, cho'pchak emas aytganim sizga, bahor kelsa o'ynardik chillik. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.